Biz bugunning o'zida alohida ob-havo og'ishlarini emas, balki sayyoramiz iqlim tizimining tizimli beqarorlashuvi alomatlarini kuzatyapmiz. Jahon okeanida to'plangan umumiy issiqlik miqdori bu taxminan butun insoniyatning 37 yillik umumiy energiya iste'moliga teng. Buning oqibatlari qatoriga yirikroq do'l, yanada anomal yong'inlar hamda qurg'oqchilik bilan shiddatli jala o'rtasidagi keskinroq o'tishlar kiradi. Insoniyat bu hududning 0,1% ham kamrog'ini ko'z bilan kuzatgan. Bugungi kunda jahon okeani nafaqat tez isib boryapti, balki isish jarayonining o'zi ham tezlashyapti. Okeanni ham atmosferani ham ifloslantirayotgan mikro va nano plastik, issiqlik almashinuvi, gaz almashinuvi, bulut hosil bo'lishi va gidrologik sikl jarayonlarini izdan chiqaryapti. Tabiatni davlat muassasalari o'zlarini qanchalar qulay his qilishlari yoki siyosiy strategiyalar qanday ishlab chiqilishi bilan ishi yo'q. Ushbu jarayonlarning fizikasi bizning shubhalarimizdan qat'iy nazar o'z qonunlariga muvofiq rivojlanadi. Salom. Mening ismim Aydin Chilagan. Bugun men iqlimshunoslik fanidagi eng muhim muammolardan biri bo'lgan okean isishi mavzusini ko'rib chiqmoqchiman. Biz okeanning tezlashayotgan isishi allaqachon umum qabul qilingan modellar doirasidan chiqib ketayotganini, okean tubida qanday jarayonlar sodir bo'layotganini va qanday qilib bu o'zgarishlar iqlimni prognoz qilish haqidagi tasavvurlarimizni o'zgartirayotganini ko'rib chiqamiz. Biz bugunning o'zida alohida ob-havo og'ishlarini emas, balki sayyoramiz iqlim tizimining tizimli beqarorlashuvi alomatlarini kuzatyapmiz. Eslatib o'taman, 2026-yil fevral oyining dastlabki haftalarida Jahon meteorologiya tashkiloti joriy yil allaqachon ekstremal jazirama, ayozli yog'ingarchiliklar va o'rmon yong'inlari bilan ajralganini rasman tan olishga majbur bo'ldi. 2026-yilning yanvar oyi ketma-ket qayd etilgan 5-eng issiq yanvar bo'ldi. Xuddi shu vaqtning o'zida Yevropada bu yilgi yanvar 2010-yildan beri eng sovuq yanvar bo'ldi. Iqlim tizimining fizikasi bilan tanish bo'lmagan odamga bu ziddiyat bo'lib tuyulishi mumkin. Ammo aslida bu beqarorlashuvning eng yaqqol ko'rsatkichlaridan biri. Iqlim tizimi izdan chiqa boshlaganida bu harorat hamma joyda bir tekisda ko'tariladi degani emas. Aksincha, bu issiqlik, namlik va havo massalarini taqsimlaydigan odatiy mexanizmlar ishdan chiqa boshlaganini anglatadi. Reaktiv havo oqimlarining harakati buziladi. Polar girdobi zaiflashadi. Uning shakli deformatsiyalanadi. Sovuq Arktika havosi janubga katta masofalarga siljiydi. Iliq havo esa ilgari kamdan-kam kuzatilgan hududlarga kirib boradi. Aynan shuning uchun ham sayyora umuman olganda issiqlikni to'plashda davom etayotganiga qaramay, biz endi nafaqat issiqlik to'lqinlarini, balki ekstremal sovuqlik to'lqinlarini ham kuzatyapmiz. Bu anchadan beri Shimoliy yarimsharda sodir bo'lyapti. 2026-yil boshida ayozli sovuqlar Yevropaga ham, Shimoliy Amerikaga ham ta'sir qildi. Yevropa shiddatli yog'ingarchiliklar, kuchli shamollar va baland to'lqinlar bilan birga kelgan bir qator bo'ronlarni boshdan kechirdi. Ular Irlandiya va Buyuk Britaniyadan Portugaliya, Ispaniya va butun O'rta Yer dengizi hududlarini qamrab oldi. Shu vaqtning o'zida Janubiy yarim sharda Avstraliya, Chili va Patagoniyada katta yong'inlarni keltirib chiqargan anomal jazirama kuzatildi. Janubi sharqiy Afrikada yog'gan jala yomg'irlar halokatli toshqinlarni keltirib chiqardi. Ayniqsa Mozambikda. U yerda toshqinlardan kamida 600 ming kishi jabr ko'rdi. 100 minglab odamlar o'z uylarini tark etishga majbur bo'ldi. Taxminan 30 mingta uy esa vayron bo'ldi yoki jiddiy shikastlandi. Ushbu tabiiy ofatlar dunyoning turli burchaklarida sodir bo'ldi. Ammo iqlim tizimi ularni okeanning anomal isishi kabi bitta umumiy jarayon bilan bog'laydi. Aynan anomal darajada qizib ketgan okean atmosferaga tobora ko'proq miqdorda ortiqcha energiyani va namlikni uzatyapti.
ortiqcha issiqlik va namlik tufayli bo'ronlar, kuchli yomg'irlar, ekstremal jazirama va sovuq to'lqinlar shakllana boshlayapti. Biroq okeanning isishi va atmosfera bilan o'zaro ta'sirga kirishi steril sharoitlarda sodir bo'lmasligini tushunish juda muhim. Bu nozik tizim allaqachon antropogen kelib chiqishga ega bo'lgan yana bir omil ta'sirida o'zgarishlarga uchragan. Okeanni ham, atmosferani ham ifloslantirayotgan mikro va nano plastik issiqlik almashinuvi, gaz almashinuvi, bulut hosil bo'lishi va gidrologik sikl jarayonlarini izdan chiqaryapti. Havodagi suv bug'lari o'z-o'zidan yomg'ir tomchilariga kondensatsiyalanmaydi. Buning uchun o'z atrofida suv bug'ini to'playdigan zarrachalar, ya'ni kondensatsiya yadrolari kerak bo'ladi. Odatda bunday zarrachalarga chang, dengiz tuzi, kul va boshqa aerozollar kiradi. Bugun nanoplastik okeanda ham, atmosferada ham o'lchanadigan miqdorlarda keng tarqalgan. Zamonaviy tadqiqotlar bunday zarrachalar, bulutlar va yong'inlar mikrofizikasiga ta'sir qilishi mumkinligini ko'rsatmoqda. Xususan, 2024-yil Amerika kimyo jamiyati jurnalida chop etilgan tadqiqot atmosferadagi plastik bulutli jarayonlarda ishtirok etishi mumkin va o'z fizik xususiyatlari tufayli ehtimoliy kondensatsiya yadrolari hamda muz hosil qiluvchi zarrachalar sifatida xizmat qilishi mumkinligini ko'rsatdi. Boshqacha qilib aytganda, mikro va nano plastik bulutlar hosil bo'lishi va atmosfera namligining kondensatsiyasida bevosita ishtirok eta boshladi. Bu esa o'z navbatida yong'inlar qanday, qayerda va qay darajada yog'ishiga ta'sir qiladi. Buning oqibatlari qatoriga yirikroq do'l, yanada anomal yong'inlar hamda qurg'oqchilik bilan shiddatli jala o'rtasidagi keskinroq o'tishlar kiradi. Zaryadlangan mikro va nanoplastik zarrachalarning ta'siri zamonaviy modellarda deyarli hisobga olinmagani sababli ular amalda tizimga qo'shimcha shovqinli o'zgaruvchi olib kirmoqda. Natijada ular qisqa muddatli ob-havo prognozlarining ham, uzoq muddatli iqlim prognozlarining ham noaniqligini oshirishi mumkin. Biroq plastikning ta'siri faqat atmosfera bilan cheklanmaydi. Okean va atmosfera birgalikda yagona iqlim tizimini tashkil etadi. Suv haroratni asta-sekin oshirish orqali juda katta miqdordagi issiqlikni o'zida to'plash kabi noyob xususiyatga ega. Okean suvining 10 metr qatlami Yerning butun atmosferasiga qaraganda ko'proq issiqlikni yutishi mumkin. Kunduzi okean issiqlikni yutadi, kechasi esa uni yana atmosferaga chiqaradi. Havodagi harorat tebranishlarini yumshatib, tabiiy iqlim konditsioneri vazifasini bajaradi. Bundan tashqari, okean litosfera plitalaridan issiqlikni olib, uni ham atmosferaga chiqaradi. Okeanning mikro va nanoplastik bilan keng ko'lamda ifloslanishi mana shu nozik muvozanatlashtirilgan issiqlik boshqaruvi tizimini ishdan chiqara boshlayotganini ta'kidlash uchun jiddiy asoslar bor. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, nanoplastik zarrachalari okeanning kamida 3 ta asosiy qatlamida to'planadi. Yuzaga yaqin qismida, dengiz tubida va suv harorati hamda zichligi keskin o'zgaradigan termoklin qatlamida. Yuzasida elektr zaryadga ega bo'lgan plastik zarrachalari suv molekulalari bilan vodorod bog'lanishlar darajasida o'zaro ta'sirga kiradi. Natijada dengiz suvining fizik va kimyoviy xususiyatlari o'zgara boshlaydi. Atmosferaga issiqlik uzatilishi sekinlashadi va okean suvi qatlamlarida ortiqcha qizish hududlari shakllana boshlaydi. Bu bizni prinsipial muhim bir savolga olib keladi. Ha, bizning hisob-kitoblarimizga ko'ra, mikro va nanoplastik haqiqatdan ham jahon okeanining issiqlik rejimiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. U issiqlik almashuvini buzishi, suv xususiyatlarini o'zgartirishi, okean va atmosfera o'rtasidagi gaz almashinuviga, bulut hosil bo'lishiga va gidrologik siklga ta'sir qilishi mumkin. Ammo bu omil qanchalar jiddiy bo'lmasin, bitta narsani aniq tushunish lozim. Mikro va nanoplastikning o'zi issiqlik manbai emas. U faqat issiqlikning tabiiy ajralish mexanizmini buzadi xolos. Bu bizni eng asosiy savolga olib keladi.
Agar mikro va nanoplastik issiqlik hosil qilmasa, unda hozir okeanda qayd etilayotgan qo'shimcha issiqlikning manbai nima? Bu savolga javob berish uchun ijozat bersangiz, men mavjud faktlarga murojaat qilaman. Bugungi kunda jahon okeani nafaqat tez isib boryapti, balki isish jarayonining o'zi ham tezlashyapti. 2024-2025 yillarda o'tkazilgan yangi tadqiqotlar okean haroratining ko'tarilishini endi barqaror va sekin kechadigan jarayon sifatida tavsiflab bo'lmasligini ko'rsatyapti. Isish sur'atining o'zi ham tezlashyapti. 2024-yil Nature Communications jurnalida chop etilgan italiyalik olimlarning tadqiqotiga ko'ra, 1961-yildan 2022-yilga qadar okean tinimsiz ravishda o'sida tobora ko'proq issiqlikni to'plab borgan va bu jarayonning tezlashishi statistik jihatdan ahamiyatli bo'lgan. 2025-yil Reading universiteti olimlari tomonidan o'tkazilgan boshqa bir tadqiqot esa okean yuzasi hozir 1980-yillarning oxiriga qaraganda taxminan 4,5 baravar tezroq isib borayotganini ko'rsatdi. Agar o'sha paytda isish sur'ati har 10 yilda taxminan 0,6 darajani tashkil etgan bo'lsa, hozir u taxminan 0,27 darajaga yetgan. An'anaviy qarashlar bu isishni antropogen issiqxona gazlarining chiqindilari bilan izohlab kelgan. Ammo so'nggi yillarda isish sur'atlari mavjud iqlim modellari asosida kutilgan darajadan tobora oshib boryapti. Shuning uchun ayni olimlarning o'zi buni ochiqchasiga tan ola boshlagani ayniqsa muhim ahamiyatga ega. Eslatib o'taman, 2023-yil davomida va 2024-yilning boshida jahon okeani harorati ketma-ket 450 kun davomida rekord darajada ushlanib turgan. Bu kuzatuvlar tarixida qayd etilmagan, misli ko'rilmagan pretsedent bo'ldi. Miami universiteti qoshidagi Rosenstiel dengiz va atmosfera fanlari maktabining katta ilmiy xodimi Dr. Brian McNulty bu vaziyatni NBC News'ga bergan intervyusida shunday izohladi. Gap butun bir yil davomida okean harorati rekord darajada ushlanib turgani haqida emas. Gap avvalgi rekordlar qanday katta farq bilan yangilanganida. Yangi ko'rsatkichlar avvalgi ko'rsatkichlarga hatto yaqin ham emas. Iqtibos tugadi. NASA qoshidagi Goddard kosmik tadqiqotlar institutining o'sha paytdagi direktori Gavin Schmidt France Press agentligiga bergan intervyusida sodir bo'layotgan jarayonda avval hisobga olinmagan omillar ishtirok etayotgan bo'lishi mumkinligini tan oldi. U shunday dedi, iqtibos keltiraman. Uzoq muddatli trendlar bizga tushunarli. Ular issiqxona gazlari va antropogen ta'siri bilan bog'liq. Ammo 2023-yildagi hodisalarni faqat shu omillar bilan izohlab bo'lmaydi. Ularga yana nimadir qo'shildi. Aynan mana shu yana nimadir biz kutgandan yoki hozircha tushuntirib bera oladigan darajadan ancha yuqori. Iqtibos tugadi. Aslida gap kuzatilayotgan haroratlar nafaqat avvalgi rekordlarni yangilagani, balki mavjud iqlim modellarida aks ettirilgan odatiy uzoq muddatli tendensiyalardan tashqari qo'shimcha isish mexanizmi mavjudligini ham ko'rsatgani haqida ketyapti. Britaniyalik dengiz geofiziki Dr. Rob Larter ham The New York Times'da juda diqqatga sazovor fikr bildirdi. Iqtibos keltiraman. Bu katta xavotir uyg'otyapti. Ayniqsa, men nima uchun bunday katta og'ishlar kuzatayotganimizni ishonchli tushuntirib bera oladigan birorta olimni eshitmayotganimizni hisobga oladigan bo'lsak. Ammo hozirgi vaziyat o'zgarishlar ancha jiddiy ekaniga va biz kutganimizdan ancha tezroq rivojlanayotganiga ishora qilyapti. Iqtibos tugadi. St. Thomas universiteti professori John Abraham ham bu masala yuzasidan ochiq fikr bildirdi. Iqtibos: Men haqiqatdan ham okean yuzasidagi haroratda biz prognoz qilmagan uzoq muddatli o'zgarishlarni keltirib chiqarayotgan qandaydir qo'shimcha omil mavjud bo'lishi mumkinligidan xavotirdaman. Iqtibos tugadi. U keyin nima deganiga ham e'tibor bering. Iqtibos keltiraman. Biz hozir yuqori haroratlarga olib kelayotgan omil El Niñoga qo'shimcha ekanini ko'ryapmiz va buni yarim yil oldin yoki 1 yil oldin keltirilgan izohlar bilan tushuntirib bo'lmaydi. El Niñoning ta'sir doirasidan juda uzoqda joylashgan boshqa hududlarda ham dengiz sathining harorati juda yuqori. Iqtibos tugadi.
Bu mavjud iqlim modellariga kiritilmagan, avval noma'lum bo'lgan yoki hisobga olinmagan omillar okean haroratidagi uzoq muddatli o'zgarishlarga ta'sir ko'rsatishi mumkin degan taxminni qo'llab-quvvatlagan yana bir ovoz bo'ldi. Okeanning anomal isishi 2025-yil ham to'xtamagani muhim ahamiyatga ega. O'tgan yil okean sathidagi harorat tarixiy rekord darajaga yetmagan bo'lsa ham, 9-yanvar kuni Advances in Atmospheric Sciences jurnalida chop etilgan xalqaro tahlilga ko'ra, aynan 2025-yil okean zamonaviy kuzatuvlar tarixidagi istalgan yilga nisbatan ko'proq issiqlik to'plagan. Boshqacha qilib aytganda, okean yuzasining harorati mutlaq rekord o'rnatmagan. Ammo yil davomida butun suv qatlami tomonidan to'plangan issiqlikning umumiy miqdori rekord darajaga yetgan. Jahon okeanida to'plangan umumiy issiqlik miqdori, ya'ni okeanning issiqlik sig'imi 2025-yil 23 zettajoulga oshgan. Bu taxminan butun insoniyatning 37 yillik umumiy energiya iste'moliga teng. Agar haqiqatdan ham iqlim tizimida mavjud modellarda hisobga olinmagan qandaydir qo'shimcha omil mavjud bo'lsa, u holda aynan u okeanning nafaqat tez, balki shiddat bilan isiyotganining sabablaridan biri bo'lishi mumkin. 2025-yil ayniqsa muhim, chunki u bizga bu holatni yanada yaqqol ko'rish imkonini berdi. 2025-yil okean sathi rekord darajada isimadi. Shunga qaramay, barcha suv qatlamlarida to'plangan umumiy issiqlik miqdori butun kuzatuvlar tarixidagi eng yuqori darajaga yetdi. Bu bizga fundamental xulosa chiqarish imkonini beradi. 2025-yil ushbu noma'lum omil okean yuzasiga ta'sir qilmagan. Ehtimol, uning oqibatlari keyinchalik okean yuzasida ham namoyon bo'lishi mumkin. Ammo bitta narsa allaqachon ayon. 2025-yil okeanga rekord miqdorda qo'shimcha issiqlik kirib keldi. Mana shu yerda savol nihoyatda keskin tus oladi. Yana qaytaraman. Agar mikro va nanoplastik issiqlikni faqat uning tabiiy tarqalishini buzish orqali ushlab tursa, lekin o'zi issiqlik hosil qilmasa, u holda okeanning qo'shimcha isishi qayerdan kelib chiqyapti? Bu savolga aniqlik kiritish uchun keling okeanning chuqur qatlamlariga nazar tashlaymiz. So'nggi tadqiqotlar isish nafaqat okean yuzasida, balki okeanning eng chuqur qatlamlarida ham sodir bo'layotganini ko'rsatyapti. NOAA, AQShning Milliy okean va atmosfera tadqiqotlari boshqarmasi olimlari Argentina havzasida 4500 metrdan chuqur qatlamlarda 2009-yildan 2019-yilgacha bo'lgan 10 yil ichida taxminan 0,2 daraja isishni qayd etganlar. Bir qarashda bu ko'rsatkich ahamiyatsiz bo'lib tuyulishi mumkin. Ammo bu yerda gap suvning kichik hajmi haqida emas, balki okeanning juda chuqur qatlamlaridagi ulkan suv massalari haqida ketyapti. Bunday massaning harorati hatto darajaning kichik ulushiga oshishi ham juda ulkan miqdordagi energiya oqimini talab qiladi. Bundan tashqari, bunday chuqurliklarda harorat tebranishlari odatda darajaning 1000dan 1 ulushlari bilan o'lchanadi. Ya'ni qayd etilgan o'zgarish odatiy tebranishlarga nisbatan yuzlab marotaba katta bo'lgan. Shunga o'xshash holat qutb doirasidan janubdagi suvlarda ham qayd etilgan. Alfred Wegener instituti, Helmholtz nomidagi qutb va dengiz tadqiqotlari markazi okeanograflari 2020-yil aniqlagan ma'lumotlarga ko'ra, undan avvalgi 30 yil mobaynida Antarktidadagi Weddell dengizi suvlari 2000 metrdan chuqur qatlamlarda Jahon okeanining qolgan qismiga nisbatan 5 baravar tezroq isib borgan. Shu bilan birga tadqiqotchilarning o'zlari ta'kidlashicha, suvning yuqori 700 metr qatlami deyarli umuman isimagan. 2018-yil Oceanography jurnalida chop etilgan maqolada olimlar ilmiy hamjamiyatda okeanning isishi 2000 metrdan chuqurroq qatlamlarga ham ta'sir qilayotgani haqida tobora ortib borayotgan konsensus, ya'ni yakdil fikr mavjudligini ta'kidladilar.
Diqqatga sazovor tomoni shundaki, ularning obzorlariga ko'ra 4000 metrdan chuqur qatlamlarda eng janubiy chuqurliklardagi okean havzalari shimoldagilarga nisbatan taxminan 10 baravar tezroq isib borayotgan ekan. Ushbu konsensus bir qator boshqa tadqiqotlarga asoslangan iqlim o'zgarishi bo'yicha hukumatlararo ekspertlar guruhi MGICning 2013-yilgi hisobotida ham o'z aksini topgan. Hisobotda nafaqat okeanning yuzasi, balki chuqur qatlamlari ham isib borayotgani qayd etilgan. 700 metrdan 2000 metrgacha bo'lgan suv qatlami kamida 2003-yildan beri issiqlik to'plab kelyapti. MGIC shuningdek isish ancha katta chuqurliklarni ham qamrab olganini qayd etgan. 3000 metrdan deyarli okean tubigacha bo'lgan qatlamlarni, ayniqsa Antarktida tubidagi suvlarni. Bundan tashqari hisobotda global miqyosda okeanning chuqur qatlamlaridagi isishning eng yuqori sur'atlari taxminan 4500 metrdan chuqurlikda kuzatilgani aytilgan. Boshqacha qilib aytganda, gap aslida dengiz tubiga juda yaqin hududlarda sodir bo'layotgan isish haqida ketyapti. Shu bilan birga MGIC okeanning chuqur qatlamlari yuzi qatlamlariga nisbatan ancha kam o'rganilganini ta'kidlagan. Chunki bunday chuqurliklardan olinadigan ma'lumotlar juda cheklangan. Shunga qaramay hisobotda chuqur va tub suvlarning isishi umumiy vaziyatning ajralmas bir qismi ekani qayd etilgan. Okean iqlim tizimidagi energiya nomutanosibligining 90% ortig'ini o'ziga yutib, ortiqcha issiqlikni tobora chuqurroq qatlamlarga singdirib boryapti. Mening nazarimda muhokama allaqachon faqat yuzaki isish haqida emas, balki okeanning eng chuqur qatlamlarida yuz berayotgan o'zgarishlar haqida ham borish kerak edi. Bu prinsipial muhim fakt. Quyosh radiatsiyasi chuqur qatlamlarning isishini yetarli darajada tushuntirib bera olmaydi. Chunki quyosh nuri suv qatlamiga taxminan 200 metrgacha singib kiradi. Hatto vertikal aralashishni hisobga olganda ham, yuzadagi isishning ta'siri uzog'i bilan taxminan 700 metrgacha yetishi mumkin. Keng qabul qilingan gipotezaga ko'ra, avval suvning yuzi qatlamlari quyosh va atmosfera ta'sirida isiydi. So'ng global sirkulyatsiya bu issiqlikni asta-sekin chuqur qatlamlarga olib tushadi. Ammo Xitoy okean universiteti tomonidan o'tkazilgan so'nggi tadqiqot natijalari bu sxemani jiddiy shubha ostiga oldi. Tadqiqotchilar dengizdagi suv osti issiqlik to'lqinlari deb atagan hodisani aniqladilar. Ular barcha dengiz issiqlik to'lqinlarining taxminan 3dan 1 qismi okean yuzasida umuman namoyon bo'lmasligini qayd etdilar. Yana taxminan yarmini yuzada faqat rivojlanishning ma'lum bosqichlarida aniqlash mumkin. Chunki boshqa bosqichlarda ular suv qatlamlari ichida yashiringan bo'ladi. Agar issiqlikning asosiy manbai atmosfera bo'lganida, termal anomaliyalar avval yuzada paydo bo'lib, keyin pastga qarab tarqalishini kutish mantiqan to'g'ri bo'lar edi. Biroq kuzatuvlar boshqa narsani ko'rsatyapti. Issiqlik to'lqinlarining katta qismi yuzadagi isishdan mutlaqo mustaqil holda mavjud. Bularning barchasi pastdan ta'sir ko'rsatuvchi qo'shimcha energiya manbai ehtimolini jiddiy ko'rib chiqish zarurligini ko'rsatadi. Muammo shundaki, okeanning aynan shu qismi deyarli o'rganilmagan. Dengizning chuqur qatlamlariga yetib borish nihoyatda qiyin, ularni tadqiq etish esa juda qimmat. Aksariyat holatlarda katta chuqurliklardagi haroratlar uzluksiz o'lchanmaydi, balki faqat onda-sonda tashkil etiladigan ilmiy ekspeditsiyalar davomida qayd etiladi. Bunday ekspeditsiyalar bir necha yilda yoki hatto 10 yilda bir marotaba o'tkazilishi mumkin. Dengiz biologi va okeanograf Silvia Errol ko'pincha shunday deydi, iqtibos keltiraman. Biz Mars yuzasini o'z okeanlarimiz tubidan ko'ra yaxshiroq bilamiz. Iqtibos tugadi. Afsus, ilm-fan hali bevosita okean tubida sodir bo'layotgan o'zgarishlarni muntazam ravishda monitoring qilish ishlarini yo'lga qo'ymagan. Standart Argo bo'ylari odatda faqat taxminan 2000 metr chuqurlikgacha ishlaydi. Vaholanki okeanning o'rtacha chuqurligi bundan ancha chuqur.
Bizning muhokamamiz uchun eng muhim bo'lgan jarayonlar esa aynan okean tubiga yaqin hududlarda kechayotgan bo'lishi mumkin. 2025-yilning may oyida Ocean Discovery League tadqiqotlari chuqur okean haqidagi cheklangan bilimlarimizga bag'ishlagan maqola chop etdilar. Unda qayd etilishicha, 200 metrdan chuqur bo'lgan okean hududlari sayyora yuzasining taxminan 66% ni egallashiga qaramay, insoniyat bu hududning 0,1% ham kamrog'ini ko'z bilan bevosita kuzatgan. Bu esa taxminan Belgiya hududining 1/10 qismiga teng. Afsus, bu nihoyatda muhim bir haqiqatga bizning ko'zimizni ochadi. Biz haligacha okean tubini uzluksiz kuzatib boriladigan tizim sifatida emas, balki faqat ba'zan fana nuri tushiriladigan ulkan qorong'i hudud sifatida kuzatyapmiz. Hozir ekranda siz 1958-yildan 2024-yilgacha bo'lgan davrda amalga oshirilgan chuqur sho'ng'ishlarni aks ettirayotgan xaritani ko'rishingiz mumkin. Bu xarita yuqorida tilga olingan maqoladan olingan. Kulrang fonda sariq va binafsha ranglar bilan har 250 kvadrat kilometrga to'g'ri kelgan dengiz tadqiqot apparatlarining chuqur sho'ng'ishlar soni ko'rsatilgan. Bu bevosita kuzatilgan haqiqiy maydon emas. Dengiz tubida amalda kuzatilgan maydon bu masshtabdagi xaritada aks ettirish uchun haddan tashqari kichkina. Bu esa biz nafaqat ayrim relyef shakllari yoki ekotizimlarni, balki mana shu beqiyos va ko'p jihatdan hali o'rganilmagan hududda aynan energiyaning taqsimlanish dinamikasini ham ko'zdan qochirayotgan bo'lishimiz mumkinligini anglatadi. Shunday ekan, okeanga pastdan issiqlik qo'shayotgan bu yashirin omil o'zi nima? Okeanologiyada bu omil azaldan ma'lum. Bu geotermal issiqlik, ya'ni yer qa'ridan okean qobig'i orqali okeanga kirib keladigan issiqlik. Okean tubi shunchaki sovuq chegara emas. Ko'p joylarda u suvga uzluksiz tarzda energiya uzatib turadigan faol geologik muhit. Aynan biz juda kam biladigan okean tubida hali yetarlicha o'rganilmagan juda ko'p geologik tuzilmalar jamlangan. Suv osti vulqonlari, tektonik yoriqlar, o'rta okean tizmalari va gidrotermal manbalar. Bu suv ostida yashiringan sayyoramizning ulkan bir qismi. Vulqon va tektonik jarayonlar faol bo'lgan ana shu hududlarda geotermal issiqlik oqimi eng yuqori darajaga yetadi. An'anaviy qarashlarga ko'ra, geotermal oqim quyosh energiyasi bilan solishtirganda juda kichik va okeanning umumiy isishiga sezilarli ta'sir ko'rsata olmaydi deb hisoblanib kelingan. Shu sababli yerning ichki qatlamlaridan ajralib chiqadigan issiqlik ko'pincha ikkilamchi va deyarli doimiy fon omili sifatida qarab kelingan. Biroq juda muhim bir narsaga aniqlik kiritishimga ijozat bersangiz. Yerning qa'ridan okean tubi orqali ko'tarilayotgan issiqlik chuqur qatlamlardagi jarayonlarni shakllantirishda odatda biz o'ylagandan ancha muhimroq rol o'ynaydi. Hatto global miqyosda biz ko'proq antropogen isish haqida gapirsak ham. Misol uchun, Antarktida yaqinidagi sovuq tub suvlari sirkulyatsiyasi geotermal issiqlik oqimini hisobga olgan raqamli modellarda dengiz tubidan kelayotgan issiqlik oqimi hisobga olinmagan modellarga nisbatan taxminan 33% ga kuchliroq bo'lganini ko'rsatdi. Raqamli tajribalar hatto pastdan kelayotgan real va nisbatan kuchsiz issiqlik oqimining o'zi ham tub suvlarning haroratini 0,4 darajagacha oshirishi va okeanning eng chuqur qatlamlaridagi issiqlik rejimini sezilarli darajada o'zgartirishi mumkinligini ko'rsatyapti. Issiqroq suvning zichligi pastroq bo'lgani uchun bunday isish okean qatlamlarining barqarorligini izdan chiqaradi va chuqurdagi sovuq suvlar sirkulyatsiyasiga sezilarli ta'sir ko'rsatishi mumkin. E'tibor bering, biz hozircha vaqt o'tishi bilan o'zgarmaydi deb qabul qilinadigan geotermal issiqlik oqimining fon qiymatlari asosida qilingan hisob-kitoblar haqida gapiryapmiz. Endi bir o'ylab ko'raylik. Bu issiqlik oqimi o'zgarishi, aniqrog'i ayrim sabablarga ko'ra ortishi mumkinmi? Mening doimiy tomoshabinlarim uchun javob oydin. Ha. Tektonik faollik.
magmatik jarayonlar, suv osti vulkanizmi, gidrotermal tizimlar va magmaning okean qobig'i tomon ko'tarilishi haqida gap ketganida, Yerning qa'ridan kelayotgan umumiy issiqlik oqimi haqiqatdan ham kuchayishi mumkin. Bu ayniqsa Yer hozir geodinamik faollik kuchaygan davrni boshdan kechirayotganini eslasak, yanada dolzarb ahamiyat kasb etadi. Bu mavzuni men avvalgi murojaatlarimda batafsil ko'rib chiqqanman. Bunday geodinamik faollik davrlarida okean tubidan kirib keladigan issiqlik oqimi ham ortishi mumkin. Bundan tashqari, bu bir emas, bir nechta mexanizm orqali sodir bo'ladi. Birinchidan, issiqlikning okean qobig'i orqali kirib kelishi kuchayadi. Yanada qizigan magmatik massalar okean tubiga yaqinlashganida issiqlikning yuqoriga, ya'ni yer qa'ridan tub jinslariga, u yerdan esa tubga yaqin suvlarga uzatilishi ortadi. Boshqacha qilib aytganda, okean tubi uzluksiz tarzda qo'shimcha issiqlik energiyasi kirib keladigan yanada qizigan yuza sifatida ishlay boshlaydi. Ikkinchidan, ichki isishning kuchayishi seysmik faollikning oshishi bilan birga kechadi. Bu alohida zilzilalar zanjiri emas. Bu sayyora qa'rida energiya va kuchlanishning qayta taqsimlanishi ortib borayotgandan, yer qobig'i va yuqori mantiya esa yanada harakatchan holatga o'tayotganidan dalolat beradi. Natijada tektonik yoriqlar, o'rta okean tizmalari zonalari, okean tubi deformatsiyasi hududlari va boshqa geologik tuzilmalar yanada faollashadi. Bu esa o'z navbatida chuqur dengiz issiqligining yuqoriga ko'tarilishini osonlashtiradi. Seysmik faollik issiqlik ajralib chiqishiga ko'rsatgan lokal ta'siriga bitta misol xalqaro olimlar guruhi tomonidan 2004-yilning o'zidayoq keltirilgan edi. Ular bir qator suv osti zilzilalarida dengiz haroratining keskin va lokal ko'tarilishi va hatto okean oqimlarining vaqtinchalik o'zgarishi bilan birga kechgan bir nechta diqqatga sazovor misollarni taqdim etishgan. Ularning kuzatuvlariga ko'ra, avval okean tubida taxminan 10 kilometr chuqurlikda bir necha kun yoki bir necha hafta davom etgan zilzilalar seriyasi yuz bergan. Shundan so'ng, ma'lum vaqt o'tib, sun'iy yo'ldosh xaritalarida aynan o'sha hudud ustida anomal iliq suv dog'lari paydo bo'lgan. Misol uchun, Adriatika dengizida yuza harorati 5 darajadan ham ko'pga ko'tarilgan. Turk bo'g'ozlari atrofida esa 2003-yil yozida 9 darajadan yuqori anomaliyalar qayd etilgan. Bunday hodisalarni tushuntirish uchun mualliflar dadil gipotezani ilgari surdilar. Yer yadrosi va mantiya chegarasida kechayotgan chuqur jarayonlar litosferaning asosini qistiradi. Okean tubidagi magmatizm va gidrotermal faollikni kuchaytiradi. Mana shu qo'shimcha issiqlik haftalar yoki hatto oylar o'tib, issiqlik anomaliyalari hamda okean sirkulyatsiyasidagi siljishlar ko'rinishida yuzaga chiqadi. Shu bois ular bunday epizodlar ayrim ekstremal hodisalarga, misol uchun anomal darajada issiq yozlarga sabab bo'lishi va ehtimol umumiy isish tendensiyalariga ham ta'sir qilishi mumkin degan qarashni ilgari surdilar. Keyinchalik ularning qarashlarini boshqa tadqiqotchilar ham tasdiqladi. Misol uchun 2010-yildagi bir tadqiqot ekvatorial Tinch okeanidagi zilzilalar bilan iqlim o'zgaruvchanligi o'rtasida ancha kuchli bog'liqlik borligini ko'rsatdi. Tadqiqotchilar 1973-yildan 2008-yilgacha bo'lgan 30 yildan ortiq kuzatuvlarni tahlil qilib, ikkita vaqt qatorini taqqosladilar. Tinch okeanidagi seysmik faollik va tropik iqlimdagi tebranishlar, shu jumladan El Niño epizodlarini. Ularning tahlili seysmik faollikning kuchayish to'lqinlari va ajralib chiqqan umumiy seysmik energiyaning ortishi odatda El Niño maksimumlaridan taxminan 1,5 yil oldin sodir bo'lganini ko'rsatdi. Boshqacha qilib aytganda, Tinch okeandagi zilzilalarning xarakterli cho'qqilari va iliq fazaning cho'qqilari nafaqat bir-biriga to'g'ri kelgan, balki barqaror vaqt oralig'i bilan bir-biriga nisbatan siljigan. 30 yillik kuzatuvlar davomida mualliflar, shuningdek, Tinch okeanda ajralib chiqqan seysmik energiya o'rtacha hisobda taxminan 2 baravarga oshganini ham aniqladilar. Shunga o'xshash tahlilni geografiya fanlari doktori,
fizik geografiya va iqlim bo'yicha mutaxassis professor Artur Vitserita ham amalga oshirdi. U ikkita ko'rsatkichni taqqosladi. Okean tubida sodir bo'lgan 4,5 magnitudadan yuqori zilzilalar sonini va global atmosfera haroratidagi o'zgarishlarni. Uning ma'lumotlariga ko'ra, 1995-yildan boshlab O'rta okean tizmalari bo'ylab bunday zilzilalar soni orta boshlagan. Gap umumiy uzunligi taxminan 60 ming kilometrga cho'zilgan global suv osti tizmalari tizimi haqida ketyapti. Yangi okean qobig'i aynan o'sha yerda faol shakllanadi. Vitserita ushbu zonalardagi seysmik faollikning ortishi bilan global haroratning oshishi o'rtasida juda kuchli bog'liqlik mavjudligini ko'rsatib berdi. Korrelyatsiya koeffitsiyenti 0,78 dan yuqori. Bunday ko'lamdagi iqlim ma'lumotlari uchun bu juda yuqori ko'rsatkich hisoblanadi va statistik jihatdan ahamiyatli hamda e'tiborga loyiq korrelyatsiya mavjudligidan dalolat beradi. Shu bilan birga, atmosfera haroratining ko'tarilishi bir vaqtda emas, balki seysmik faollik kuchayganidan taxminan 2 yil kechikish bilan sodir bo'ladi. Professorning gipotezasiga ko'ra, bu o'zaro bog'liqlikni shunday izohlash mumkin. O'rta okean tizmalari bo'ylab seysmik va vulqonlar faolligining kuchayishi gidrotermal chiqindilarni ko'paytirib, okean suvini qo'shimcha ravishda qizdiradi. Keyin bu ortiqcha issiqlik taxminan 2 yillik kechikish bilan atmosferaga o'tadi. Yer qa'ridan issiqlik ajalib chiqishining 3-chi mexanizmi bu vulqonlarning, shu jumladan suvosti vulqonlarning faollashishi. Magma yer qa'ridan ko'tarilib, okean qobig'iga yaqinlashganida, u nafaqat atrofidagi jinslarni qizdira boshlaydi, balki ayrim joylarda yuqoriroq qatlamlarga yorib chiqib, lokal, ammo nihoyatda katta energiyaga ega issiqlik manbalarini hosil qiladi. Bu endi bir tekis va kuchsiz fon emas. Bu okeanga uzatilayotgan kuchli issiqlik impulslari. Shuni ta'kidlash joizki, suv osti vulqonlari bu kamdan-kam uchraydigan istisno emas. Bu yerdagi vulqon faolligining asosiy shakllaridan biri. Zamonaviy hisob-kitoblarga ko'ra, sayyoradagi barcha vulqon otilishlarining taxminan 75% suv ostida sodir bo'ladi va aksariyat holatlarda bunday chuqur suv osti portlashlarining oqibatlari okean yuzasida ko'rinmaydi. Shuning uchun biz sodir bo'layotgan jarayonlarning faqat bir qismini ko'ramiz va suv osti vulkanizmining haqiqiy ko'lamini har doim ham to'liq baholay olmaymiz. Shunga qaramay, hatto mavjud kuzatuvlarning o'zi ham hozir dunyoning ko'plab vulqon tizimlarida anomal faollik kuchayib borayotganini ko'rsatyapti. Smithson instituti ma'lumotlariga ko'ra, Yerda vulqon otilishlari qayd etilgan kunlar soni yildan yilga oshib boryapti. Lekin gap faqat ularning sonida emas. Borgan sari otilib chiqqan lava g'ayrioddiy xususiyatlarga ega ekani ham qayd etilyapti. U haddan tashqari qizib ketgan va mantiyaning juda chuqur qatlamlaridan ko'tariladigan magmaga xos bo'lgan noodatiy kimyoviy tarkibga ega. Bu bizning muhokamamiz kontekstida ayniqsa muhim. Chunki bunday magma o'zi bilan yanada chuqur energiyani olib chiqadi. Agar bunday jarayonlar nafaqat quruqlikda, balki suv osti vulqon zonalarida ham kuchayib borayotgan bo'lsa, bu okeanga bevosita yer qa'ridan qo'shimcha issiqlik kirib kelayotganini anglatadi. Bu jinslarning qizishi, magmaning chiqishi va okean tubidan issiqlik ajalib chiqishining umumiy kuchayishi hisobiga sodir bo'ladi. Yer qa'ridan issiqlik ajalib chiqishining 4-chi mexanizmi bu gidrotermal tizimlarning faollashishi. Aslida bu yerning ichki qatlamlari bilan okean o'rtasidagi tabiiy issiqlik almashinuvi kanallari. Dengiz suvi qizigan jins qatlamlariga singib kirib qiziydi. Minerallar bilan to'yinadi va issiq gidrotermal chiqindilar ko'rinishida yana okeanga qaytadi.
Agar yerning ichki energiyasi ortsa, bunday tizimlar ham suvga ko'proq issiqlik uzatib, yanada jadal ishlashni boshlaydi. Eng muhimi bitta narsani aniq tushunib olish kerak. Geodinamik jarayonlar faollashgan davrlarda okean tubidan biroz ko'proq issiqlik kirib kelmaydi. Yer qa'ridan suvga energiya uzatishning butun tizimi kuchayadi. Okean tubi orqali o'tadigan fonli geotermal issiqlik oqimi ham yoriqlar, vulqonlar va gidrotermal faol zonalar orqali lokal issiqlik ajralib chiqishlari ham ortadi. Bunday davrlarda okean tubi oddiy chegara emas, balki faol isish manbaiga aylanadi. Bundan tashqari, bunday faollashuv fazalari turli ko'lamda namoyon bo'lishi mumkin. Nisbatan mo'tadil bosqichlardan so'ng juda kuchli davrlar keladi va aynan shunday paytlarda sayyoraning chuqur qatlamlariga juda ko'p miqdorda qo'shimcha energiya kirib keladi. Ana shunday kuchli fazalarda yer qa'ri yanada kuchliroq qiziydi. Magmaning yuqoriga ko'tarilishi jadallashadi. Yer qobig'idagi deformatsiyalar kuchayadi. Zilzilalar soni va kuchi ortadi. Vulqonlar faollashadi. Natijada okeanga yerning chuqur qatlamlaridan yanada ko'proq issiqlik kirib keladi. Boshqacha qilib aytganda, bu yerda gap tasodifiy tebranishlar yoki alohida anomaliyalar haqida emas, balki yer qa'ridagi energiya ortib ichki issiqlikka aylanadigan va keyin okean tubi orqali ajralib chiqadigan keng ko'lamli geodinamik jarayon haqida ketyapti. Bu esa okean isishida geotermal hissani endi ahamiyatsiz fon sifatida emas, balki ma'lum sharoitda keskin kuchayishi mumkin bo'lgan muhim omil sifatida baholanishi kerakligini anglatadi. Bu yerda prinsipial metodologik savol yuzaga keladi. Geotermal energiya okean isishiga sezilarli hissa qo'shayotganini ishonchli tarzda isbotlab berayotgan bir qator ilmiy tadqiqotlar mavjud bo'lishiga qaramay, bu omil haligacha okean isishi va iqlim hisob-kitoblariga oid aksariyat modellarda deyarli e'tiborga olinmayapti. Nima deb o'ylaysiz? Bu savolni qayta ko'rib chiqish va hech bo'lmaganda o'zgaruvchan geotermal oqimni alohida kuchaytiruvchi omil sifatida baholaydigan ssenariylarni muntazam ravishda sinovdan o'tkazish vaqti kelmadimi? Okeanning anomal isishi bu hazil emas. U toshqinlar, ekstremal yog'ingarchiliklar, do'l, bo'ronlar, kuchli shamollar va dovullarni bevosita kuchaytiradigan omil. Agar okean faqat yuqoridan emas, balki chuqur qatlamlardan kelayotgan qo'shimcha issiqlik oqimi tufayli tagidan ham qizib borayotgan bo'lsa, unda bu mexanizmni inkor etish endi ilmiy ehtiyotkorlik emas, balki xavfli ko'rlikka aylanadi. Biz haqiqatdan ham okeanning isishi bizga tanish ekstremal hodisalarni mutlaqo yangi darajaga olib chiqishini kutib o'tirishga tayyormizmi? Mega tornadolar, mega bo'ronlar va mega dovullar darajasigacha. Yana bir bor qaytaraman. Okeanning isishi chiziqli emas, eksponensial tarzda tezlashyapti. Mana shunday sharoitda biz ketma-ket bir necha yildan beri kuzatilayotgan voqelikda sezilarli darajada ortda qolayotgan modellarga qanchalar oson tayanishni davom etayotganimiz haqiqatdan ham hayratlanarli. Beixtiyor modellarni qayta ko'rib chiqish vaqti kelganini ochiqchasiga tan olish o'rniga, jimgina amalda ularning prognoz qilish qiymatidan voz kechishmaganmikin degan fikr kela boshlaydi. Shu o'rinda men yana mikro va nanoplastik mavzusiga qaytishga majburman. Millionlab yillar davomida yer juda kuchli o'z-o'zini boshqarish tizimiga, o'ziga xos tabiiy immunitetga ega bo'lgan. Uning asosiy unsurlaridan biri jahon okeani bo'lgan. U umumsayyoraviy termoregulyator vazifasini bajarib, ortiqcha issiqlikni, shu jumladan yer qa'ridan ko'tarilayotgan issiqlikni yutgan, qayta taqsimlagan va tarqatgan. Aynan mana shu mexanizm sayyoraga yer qa'ridagi geodinamik faollash davrlaridan o'tishga yordam bergan. Ammo biz bu mexanizmni buzishni boshladik. Eng xavfli omillardan biri okeanning mikro va nanoplastik bilan keng ko'lamda ifloslanishi. Endi gap suvda suzib yurgan chiqindi haqida emas,
Jahon okeanidagi issiqlik almashinuvining fizikasiga ta'sir qilayotgan modda haqida ketyapti. Mikro va nanoplastik ta'sirida nozik sozlangan issiqlik uzatish mexanizmlarining ishdan chiqishi oqibatlari biz o'ylaganimizdan ko'ra ancha jiddiy. Okean shunchaki isib borayotgani yo'q. U endi issiqlikni, shu jumladan geodinamik faollik davrlarida odatda yerning ichki qatlamlaridan chiqib ketish kerak bo'lgan issiqlikni ham samarali chiqarib yuborish qobiliyatini yo'qotib boryapti. Bu esa litosfera plitalari yetarli darajada sovimayapti. Chuqur ichki issiqlikning bir qismi tizim ichida to'planib boryapti degani. Bu sayyoramizning termoregulyatsiyasi mexanizmiga juda jiddiy aralashuv bo'lib, hozirgi geodinamik faollik davri Yerda ilgari kuzatilgan har qanday avvalgi davrlardan kuchliroq bo'lishi mumkinligi xavfini tug'diryapti. Natijada biz yangi turdagi qo'shma inqiroz bilan to'qnashyapmiz. Yerning ortib borayotgan geodinamik faolligi qo'shimcha issiqlik manbai yaratayotgan bir vaqtda mikro va nanoplastik mana shu issiqlikni tarqatib yuboruvchi tabiiy mexanizmlarni bloklab qo'yapti va atmosfera jarayonlarini izdan chiqaryapti. Insoniyat bunday inqirozga hali tayyor emas. Bugun nimadir qilish mumkin bo'lgan imkoniyatlar oynasi endi 10 yillar bilan emas, bor yo'g'i yillar bilan o'lchanyapti. Men buni shunchaki retorik usul sifatida emas, balki biz allaqachon guvoh bo'layotgan o'zgarishlar sur'atiga tayanib gapiryapman. Okean isishining tezlashishi, ob-havo anomaliyalarining zo'rayishi, seysmik va vulqonlar beqarorligining ortishi hamda gidrosfera va atmosferada mikro va nanoplastik zarrachalarning eksponensial tarzda to'planib borishi. Bularning barchasi jiddiy xavotir uyg'otyapti. Okean tizimi shunchalar tez o'zgarib borayotgan bir paytda bu muammolarning yechimiga cheksiz muzokaralar tempida yondashishni davom etish jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Yangi omillarni tan olishga tayyor emasligimizni va ular eski modellarga qanchalar mos kelishini yana 10 yoki 20 yil bahslashib o'tirishimizni hech qanaqasiga oqlab bo'lmaydi. Tabiatni davlat muassasalari o'zlarini qanchalar qulay his qilishi yoki siyosiy strategiyalar qanday ishlab chiqilishi bilan ishi yo'q. Ushbu jarayonlarning fizikasi bizning shubhalarimizdan qat'iy nazar o'z qonunlariga muvofiq rivojlanadi. Bu haqiqatdan ham jiddiy o'ylab ko'rishga chaqiradi. Chunki hayot kurashga arziydi.